Ushbu trening davomida biz o'zimizga kerak bo'ladigan har bir ko'nikmalarni, yangi-yangi metodlarni, umuman vaqtdan unumli foydalanish haqida kerakli bo'lgan ko'rsatmalarni oldik va o'zim uchun ustoz tomonidan aytib o'tilgan umuman diplomatik sohada va huquqshunoslikni birgalikda amalda qo'llagan holda yangi-yangi izlanishlar, yangi yo'nalishlarni kashf qildim deb ayta olaman. Shu universitetda tahsil olayotgan 4-kursda o'qiydigan diplomatik va konsullik huquqi fani doirasida talabalar bilan bir chiroyli master-klass tashkil qildik. Bu nihoyatda dolzarb bo'lgan mavzu, ham bugungi kun mavzusi, ham istiqbolli mavzulardan biri. Aynan diplomatik faoliyat uchun global darajada fikrlash san'ati haqida bugun gap yuritildi. Birinchi navbatda global fikrlash borasida biz bu dunyoni pulsda sezgani, dunyodagi o'zgarishni sezib turish haqida bugun gap bordi. Ya'ni bo'layotgan voqealar emas, ularning orqasidagi tendensiyalarni tushuna bilishlik qobiliyat haqida gap bo'ldi. Undan keyin biz kontekstlarni tushunish haqida gap yuritdik. Ya'ni bitta vaziyatda, bitta kontekstda bo'lgan voqeani yoki tendensiyani ikkinchi vaziyatda qo'llay bilish, anglash haqida ham gap yuritildi. Va albatta bu yer juda muhim bo'lgan jihatlarning biri bo'ldiki, qanchalik biz dunyo miqyosida bir ilmlar bilimlar olmaylik, o'zimiz mamlakatimiz uchun, o'sha jamiyatimiz uchun ularni qo'llay bilishlik, ya'ni global fikrlarni lokal darajada kelasi qo'shib glokalni fikrlash deydi, glokal tafakkur, shularni qo'llash bo'yicha ham bugun muhim gaplar bo'ldi.